Jarohlikdan oldin bemorni ham uning yaqinlarini ham asablari taranglashgan holda bo'ladi. Shu kabi holatlarni oldini olish uchun AQSH kasalxonalarining birida SMS xabar xizmati yo'lga qo'yildi. Bu xizmat yordamida bemor yaqinlari bilan jarohlikdan oldin ham keyin ham xabarlasha oladi. Bunday xizmatni qo'shqonimizning sababi betaptarga yaqinlari qo'lda ko'rsatib, yonida ekanini yetkiru. Bu o'g'irlik uchun o'ta kerakdi. Viskonsin bolalar kasalxonasidagi SMS xabar xizmati hozircha 5 kasalliklar bo'limida ishlaydi. Biroq uni yaqin kunlarda boshqa bo'limlarga ham o'rnatish rejalashtirilmoqda. Shu bilan birga xizmatdan qaysi vaqtda ovqatlanish kerakligi bo'yicha ham SMS kelib turadi. Shuningdek, bemorning holatini bilib turish ham mumkin. Балауыздың авалы қандай болып жатады? Барынан қабар ала аламыз. Бұл бізде тыныштандырады. Сафадан бадам безіні алыш керек. У бүнгече ангина білангіне ағырыген. Сафияны ісіміз хабардан кейін қорқынчы бір ауыз пасайып, шифакерлерге ішанчы артты. Мен өзімді аябай жақсы сезіп жатамын. Safaning ota-onasi operatsiya tugashini kutishmoqda. Ularga uzoq kutilgan xabar keldi. Bildiruvni olib, jonimiz joyaldi. Unda operatsiya ayoqtab qoldi deb keldi. Shifokorlar SMS xabar xizmatidan foydalanganlar mamnun bo'lishayotganini aytishadi. It's been helpful in preventing Bu xizmat qirdaldi bilu uchun ashiqqan uy-bulaylarga o'ta ingaylu bo'ldi. O'shunday ila alarning ishonimini arttirdi. Safa jarrohlikdan keyin o'zini biroz yomon his qilyapti, biroq uning ota-onasi bolasi ishonchli qo'llarda ekanini bilishadi. That's okay.